Navbatdagi misol kasrga oid misollar B guruh 1-3. Misolni sharti bilan tanishib olamiz. Eng muhim narsa misolni shartini tushunish. Demak, e'tibor qilamiz, nima uchun aynan kasrlarni bunday ko'rinishdagi kasrlarni qo'shish so'ralyapti. Nega aynan 15, 35, 36 emas yoki 12 emas? Nega aynan 63? Kabi savollarni o'zimizga bersak, masalani tezroq hal qilishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni maqsadga muvofiq bo'ladi, to'g'ri va tez ishlashimiz uchun. Agar buni yuzaki yoki e'tibor qilmasdan qaraydigan bo'lsak, 6 ta kasrni qo'shish kerak, ularga maxraj berish kerak degan to'g'ri, ammo hech kim qilmaydigan usullar xayolimizga kelishi mumkin. E'tiborli bo'lishimiz kerak. Demak, nima uchun 15? Savolga qaytamiz. Nega aynan 35? Nega aynan 63? Payqagan bo'lsangiz, 15 bizda misol uchun 5 kara 3. Bu 5 kara 7. Bu 7 kara 9. Payqagan bo'lsangiz, bunda qatnashgan narsa bunda ham qatnashadi. Shuning uchun buni 15 ni 5 kara 3 emas, 3 kara 5 deb yozamiz. Bir tasmi 35 ni 5 kara 7 desak bo'lar ekan. 63 bizga bu yordam bo'lyapti. Keyingisi demak qonuniyat sezdim, 9 kere bo'lishi kerak. Rostdan ham shunday, 9 kere 11. Va yana shu narsani sezdimki, orasi 2 ga farq qilyapti. Ya'ni 2 marta 2 ga oshiqroq son bo'lyapti. 143. 1/11 kere 13 bo'ladi. Keyingisini payqash oson, 13 kere 15 bo'ladi. Hisoblamasdan qonuniyatdan sezish mumkin. Endi bir qadam oldinga siljidik. Albatta bu narsalar juda tez ro'y beradi biladigan o'quvchilarda, tushuntirganimiz uchun biroz vaqt ketyapti. Demak, mana shunday qilib yozib olamiz va bu misolni ishlash uchun bir kichik tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Bu qanday tushuncha? Masalan, 1/a ko'p aytilgan b ifodani biz 1/a - 1/b deb yozishimiz mumkin. Ha, mumkin. Oxirgi gap tugamadi. Faqat mana shu ifodani 1/b - a ko'paytirib qo'yishimiz kerak. Shunda mumkin. Ya'ni aynan shu narsa bo'ladi. Chunki tushunganlar bildiki, umumiy maxraj berganda bunga b bersak, bunga a bersak, b - a - a b bo'ladi. Men hozir mana bu bunga teng degandek eshitilgan bo'lishi mumkin, lekin davomida aytdimki, 1/b - a ham ko'paytiramiz dedim. Aynan shu joyi kerak bizga. Shunda mana ular qisqarib haqiqatdan ham shunga teng bo'lgan 1/a ko'paytirib b-ga teng bo'lgan 1/a ko'paytirib b hosil bo'ladi mana bu ifodada ham. Endi buni bizga nima keragi bor? Bu bizga masalan 1/7 ko'paytirilgan 10 kabi ifodani, demak, 1/7 - 1/10 qilishimiz mumkin ekan. Ya'ni ko'paytma ko'rinishdagi kasrni ayirma ko'rinishga o'tib olish mumkin. Albatta bu xato bo'ladi, agar biz mana bu ishni qilmasak, 1/3 ko'paytirmasak. Chunki suratlarni hisoblaganda orasidagi farq suratda hosil bo'ladi va qisqarib keyin suratda bir qolib tenglashadi. Menimcha qisqacha shu, tushunmaganlar bo'lsa ozroq orqaga qaytarib ko'rish mumkin. Misolimizga qaytamiz. Nima uchun bu narsa aytildi? Mana bu 1/3 - 5 ni biz, demak, 1/3 - 1/5 qilib yozsak bo'lar ekan. Faqat bu suratda 2 hosil bo'ladi. O'sha 2 ni qutulish maqsadida 1/2 ga ko'paytirib qo'ysak, biz aynan mana shu ifodani ekvivalentini yozgan bo'lamiz. Bu ifodani ekvivalenti yana 1/2 bo'ladi, chunki 1/5 bilan 1/7 ning suratlarini ayirganda 2 hosil bo'ladi. Va hokazo xuddi shu narsa davom etib keladi. Oxirida 1/2 qavs ichida 1/13 - 1/15 hosil bo'ladi. E'tibor qilayotgan bo'lsangiz, hamma qavsning oldida 1/2 bor. Shuni qavsdan tashqariga chiqarib yuborsak, bizda 1/3 - 1/5 plus 1/5 - 1/7. Mana bu yerda nega 3 kara 5 qilib ketganligimni sababi bu yerda ko'rinadi. 5 kara 3 qilganimda ham bo'lar edi, lekin bu bizga yaqqolroq qonuniyatni ko'rsatib beryapti. Va hokazo oxirida plus 1/13 - 1/15 bo'ladi. Va mana shu joyda abituriyentlarga yoqadigan qismi mana bular
iş ketadi. Demak bizda 1/3 minus 1/15 qoladi. Ha, faqat maqsadimiz test ishlash bo'ladigan bo'lsa, unda ko'plab ertaklar to'qib olishimiz mumkin. Mana bu birinchisi bilan oxiri qoladi deb. Lekin bunday qilish bizga ko'p foyda keltirmaydi. Shuning uchun tushunib ishlaganimiz ma'qul. Hech bo'lmaganda tushungunimizcha shunday yozib turib, ko'rib, his qilib ishlab, keyin shunday misollar kelganda takror ko'paygandan so'ng shunday qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, 1/2 hisoblaymiz. 15dan bersak, 15 minus 1imiz 14 bo'ladi. /45. Bular qisqarar ekan. Demak, 7/45 degan javob chiqyapti.